2022 yıl 25 oktyabrda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yıl 2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Unga asosan butun mamlakatimizda bunyodkorlik ishlari yanada jadallashtirildi. Jasur Islomov Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidagi jarayonlar bilan yaqindan tanishtiradi. Keyingi yillarda nafaqat poytaxt yoki viloyat markazlarini, balki olis tumanlar, hatto qishloqlarni ham katta qurilish maydonlariga qiyoslash mumkin. Mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha belgilab berilgan vazifalar yuzasidan O'rta Chirchiq tumanidagi Ravatak mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 37 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 150 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirda bolalar qamrovini oshirish maqsadida qurilish ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bizni mahallamiz ham O'rta Chirchiq tumanida katta mahallalardan biri hisoblanadi. Aholi sonimiz 4800 nafar fuqarolarni tashkil qiladi. 1011 ta xonadon mavjud. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, maktab yoshigacha bo'lgan bolajonlarimizni qamrovi mana shu 2008 yildan beri o'z faoliyatini to'xtatib qo'ygan mana shu 100 o'rinlik maktabgacha ta'lim muassasasi binosining faoliyatini to'xtab qolganligi ham o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmagan edi. 2022 yil dekabr oyidan beri mana shu qaror asosida mana shu qurilish ishlari jadal olib borilmoqda. Bu binomizni ishga tushishi bilan o'z-o'zidan mahallamiz maktab yoshigacha bo'lgan bolajonlarimizni to'liq qamrab olish imkoniyati yaratiladi. Bundan fuqarolarimizni hozirda juda ham xursandchiliklari cheksiz. Qolaversa, Qorasuv mahallasining Ulug'bor ko'chasidagi 204 ta xonadonda istiqomat qiluvchi aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash maqsadida mahallada ish jarayonlari boshlab yuborilgan. Obod mahalla davlat dasturidan ko'zlangan maqsad yillar davomida o'z yechimini kutayotgan muammolarga barham berishdir. Bizning Qorasuv hududida 7 ta ko'cha mavjud. Shu 7 ko'chadan Ulug'vor ko'chasida toza ichimlik suv tushirilyapti. Birinchi bosqichda prezidentimizning 408 qarorchisi bo'yicha, ikkinchi bosqichda transformator, uchinchi bosqichiga yo'llarimiz asfaltlashtirish rejalashtirilgan. Shuncha yillar davomida hozirgi ichib yurgan suvimiz 7 metr, 8 metrlik tuba orqali zax suv ichib kelmoqdamiz. Aholimizga bu ichimlik suv tushgandan keyin ancha turmush tarzi, sog'ligiga bu katta foyda bo'ladi deb o'ylayman. Ko'rilayotgan bu kabi chora-tadbirlardan ko'zlangan maqsad yagona inson qadrini ulug'lash. Bu orqali aholi turmush sharoitini yaxshilab, xalq roziligiga erishishdir. Inson manfaatlari qadrlangan yurtda esa so'zsiz yuksalish va taraqqiyot bo'ladi.